Assalomu alaykum do'stlar. Siz ATH UZ kanaldasiz. Sizlar bilan men Shahzodbek. Bugungi video darsligimizda After Effects dasturida 3D ko'rinishdagi matn yozishni o'rganamiz. Undan oldin esa kanalimizga obuna bo'ling, ya'ni podpisatsiya tugmasini bosib qo'ying. Savollaringiz yoki qaysidir mavzuda video kerak bo'lsa, kommentda yozib qoldirishingiz mumkin. Bemalol sizlarga bepul komment yozish. Video mavzusi yoqqan bo'lsa, videoga like bosamiz. Bo'lmasam, boshlaymiz. Eng birinchi kompozitsiya, ya'ni new kompozitsiya yaratamiz. Bu yerdan HDV 1920 ga 1080 full HD 300 talik kadr hammasi joyida. Renderni tanlashimiz kerak. Bu yerda 4D yoki bo'lmasam klassik tanlaylik hozirda. Okay. Mana do'stlar, yangi kompozitsiya yaratdik. Endi text kiritamiz. Buning uchun instrumentlardan text instrumentini tanlaymiz. Bu yerda text yozamiz. Oddiy 3D deb yozamanman. Bu tekstni siz xohlagancha o'zgartirsangiz bo'ladi. Keling ozgina kattalashtiramiz buni. Mana bunday vaziyat holatga keltiramiz. O'xshadi. Endi 3D ni o'zini tanlaymizda bu yerdan 3D nimasini yo'qib qo'yamiz. Tekstimizni tanlab 3D nimasini belgisini yo'qib qo'yamiz. Endi buni xohlagancha o'zgartirsangiz bo'ladi, ya'ni 3D ko'rinishda keltirsangiz bo'ladi. Masalan, mana bunda yuvsangiz, bu yonga, bu yonga uzoq yaqin. Hozir biz rotation instrumentdan foydalanamizda buni salgina qiya qilib olamiz. Yo'q, to'g'ri ko'payib ketdi. O'xshadi menimcha. Ozgina kichraytiramiz. Endi matnimizni tanlaymiz bu yerda. Nastroykasini ochamiz. Geometrasi kerak bo'ladi. Geometrani yoqish uchun hozir bizda o'chgan, sizda ham o'chgan bo'lsa agar mana shu yerda o'zidan ham render kirib 4 Cinema 4D rejimiga olishingiz kerak bo'ladi. 4D ko'rinishga olamiz. Okay. Endi geometriya bizda yo'qda, endi bemalol ishlasak bo'ladi buni. Misol uchun de ko'rinishini beramiz mana bu holatda. Hozir sizga tekstimiz rangi oq bo'lgani uchun uncha sizga bilinmayapti. Buni mana bu yerdan ham to'g'rilasa bo'ladi. Qancha kerak bo'lsa shuncha cho'zasiz, yo'q bo'lmasa qalta qilasiz. Endi bu o'zingizni ideyangizga bog'liq bo'ladi. Foydalanish, foydalanmaslik. Ularni yopib chiqamiz. Endi tekstga light beramiz, ya'ni svet layer bo'limiga o'tamiz. Bu yerda new bizga hozir o'chgan tekst tanlaganmiz. New light tanlaymiz. Light nom bersa bo'ladi bu yerda. Nomi o'zi tura qolsin. Light rejimini tanla deyapti. Xohlasak parallel point yoki bo'lsam bu spot tanlaymiz, bizda bu spot kerak bo'ladi. Bu 100, 150, 120 piksel. Belgi qo'yilmagan bo'lsa, sizda albatta belgini qo'yamiz. Okay tugmasini bosamiz. Buni salgina uzoqlashtiramiz. Yorug'likda o'zingiz sozlaysiz, ya'ni qancha kerak bo'lsa agar shunga qarab to'g'rilab chiqasiz. Mana ko'rib turganingizdek buni bu yondan bitta yorug'lik beramiz i yana bitta yorug'lik beramiz.
layer new light. Şu light'ımızı düşüreceğim de okey. Bunun için de bu yönde olamız yani. D'ye karadamız yoruluydu. Bana. Yoruluydu bir yerden sadece kotaramız. Light options. Yüzünü sadece kotaradığımız ve bu şiddetimiz yerkir oldu. Oğuz yine şuraya köpek etti. Bana dostlar görüp durduğunuzda. İyi bunu kolasak svet rangini ham o'zgartirsa bo'ladi. Keling tekstni rang beramiz. Mumkin charakter o'ynash kerak bo'ladi. Agar sizda bo'lmasa, agar Windows bo'limiga o'tib, bu yerdan tanlaysiz. Sochim mana. Menga tanlangan, boshqa tanlab o'tirmayman. I bu yerdan rangini o'zgartirsa bo'ladi. Misol uchun keling, ozgina qizg'ish beramiz. Svetni o'zini tanlaylik. Tekstimizni bu yerdan tanlab turib, svet beramiz. Mana do'stlar. Agar xohlasangiz, spotlightni o'zida ham nima bersangiz bo'ladi, svet. Ya'ni rangini o'zgartirsangiz bo'ladi. Bu yerdan quyosh rangini beradigan bo'lsak, bizda mana bunday vaziyatni beradi, holatni. Xohlasangiz qiziq qilishingiz ham mumkin. Endi bu yana o'z ideyangizga bog'liq bo'ladi. I bu yerdan svet tushiradigan bo'lsak, agar yoki baland qiladigan bo'lsak, yorug'likda o'zingiz xohlagandek so'zlashingiz mumkin. Endi ikkinchisini tanlaymiz. Buni ham nastroykasini bu yerda ochamiz. Light options. Buni sariq qilamiz misol uchun. Okay. Mana ko'rib turganingizdek, bizda mana bunday holat yuzaga keladi. Ranglardan qanday foydalanish o'zingizga bog'liq. Ko'rib turganingizdek, yana bittasi qolib ketdi. Layer'ga kiramiz, new kamerani tanlaymiz. Bizga misol uchun kerak bo'ladi 16 rejim kerak bo'ladi, ya'ni 16 qilamiz buni. Uzoqligini tanlashimiz kerak, distansiyasini. Buni hozircha 16 qilamiz. I buni zoomni keling zoom 300 qilaylik. Okey. Toza nima bo'lib ketdi bu? Bu yerdan kichraytirish kerak bo'ladi. Yo'q, kamerani o'zgartiramiz. Bu 300 emas. 1000 qilaylik. Okay. Rotation'ni o'zidan to'g'rilaymiz buni. Tekstimizni orqasini sargina kichraytiramiz. Mana do'stlar, ko'rib turganingizdek 3D ko'rinishdagi matnni qanday yozishni o'rgandik. Video yoqqan bo'lsa like bosib qo'yasiz. Sizlar bilan men Shahzodbek keyingi darslarda ko'rishguncha xayr salomat bo'ling.